Abakan 7 konzavod Muhammad Sodiqni Alpo Barron nomloqlari bilan Vodiy ko'pkari qiroli Karim polvon, yaxlit 200 mingga marra qilgan polvonimiz. Maydon egalaridan Abakan 7 konzavod. Abakan 7 konzavod rahbari Muhammad Sodiqni Barron nomloqlari bilan Vodiy ko'pkari qiroli Karim polvon yuqori marramizga 200 mingga marra qilgan polvonimiz omadlarini bersin. Pastki marramiz polvoni Akrom fermer. Uchinchi marra solimlari. Borasizlar, bir gilam 100 ming qaytasizlar, yana bir gilam 100 ming so'm solim olasizlar. Ikkinchi marramiz yuqorisiga Namangan To'raqo'rg'on farzandi Vodiy ko'pkari qiroli Karim polvon omon bo'lsin. Yaxlit 200 mingga marra qilgan polvonimiz. Yaxlit 200 mingga. Maydon egalarida Abakar 7 konzavod Muhammad Sodiq ukamizni Alpomish nomloqlari bilan maydon egalarida Abakar 7 zavod rahbari Muhammad Sodiq ukamizni Alpomish nomloqlari bilan yuqori marramizga Vodiy ko'pkari qiroli Karim polvon omon bo'lsin. Pastki marramiz polvonlari kelishyapti. Pastki marramizga.